Assalomu alaykum. Kod uzuvchi maxsus Spring GDBC darslariga xush kelibsiz. Yana hurmatli assalomu alaykumlar. Sizlarni Spring GDBC darslari ko'rpigandan bog'oyatda xursandman. Bugun sizlar bilan xudo xohlasa Hello World namunasini tugatamiz. Ya'ni oxirgi qismini ko'rayapmiz. Xo'p, bugun darsimizda xudo xohlasa shu studentlarning ma'lumotlarini barchasini, ya'ni ro'yxatini olib, ularni konsolda chiqarib qo'yamiz va bularning barchasini Spring GDBC orqali bajaramiz. Demak, o'tgan darslarda sizlar bilan mana shu studentlarni ma'lumotlar bazasiga save qilgan edik, ya'ni saqlagan edik. Xo'p, endi yana bir marta aytib o'taman, mana bu GDBC haqida biz hali to'liq gaplashamiz, mana bu update method haqida hali to'liq gaplashamiz. Biz hozircha o'sha introduction qismida yuribmiz. Xo'p, demak, endi bitta metod ochishimiz kerak. Public yoqsak, mana past yozib qo'yaman. Mana joydan turib. Barcha u metod bizga mana shu studentlar ro'yxatini return qilishi kerak. Masalan, get all deymizmi yoki all deymizmi, hokazo hokazo nimadir yozib qo'yamiz. Oddiygina mana shu yerda all desak ham bo'lardi. Xo'p. I bu demak bu metodimiz bizda shu barcha studentlar ro'yxatini return qilish kerak bo'ladi. SQL deymizda. Xo'p, yasab olsak, select hammasi from ko'rdingizmi, so'roq o'tib qoldi. Nima texnik nosozlik, nosozlik xullas tushundingizmi? Technical problems bo'lib qoldi. Hop, videoni to'xtatdingiz, davom etib ketamiz. Ozgina holda juda tugatdik, bizga bugun ketaylik, bugun yakshanba dam olishimiz kerak. Hop, select hammasi from student deb yozib qo'ydik. Hop, endi nima ish qilamiz? Oddiygina shu GDBC dan foydalanamiz. GDBC. GDBC toshga biz hozir mana bu yerda metodi nomi nima edi? Esimda yo'q. Qarab o'raylik, ya'ni to'g'rimi? Bu tabiiy holatku esdan chiqib ketish. Hop, i why query degan metodga qarangan. Biz bilmaymiz. Qarang-a, hop, query degan metodi bor ekan, mana shu metoddan foydalanamiz. Xo'p. Yaxshilab qaraymiz, hali bu query metodini sizlar bilan o'rganamiz. Bu maqolada chiroyli qilib yozib qo'yilgan alohida maqolalar bor. Xo'p, biz mana bu yerga SQL ni berib yuboramiz queryda va ikkinchi row mapper ni berishimiz kerak. Xo'p, row mapper nima narsa? GDBC da shu darslarda row mapper tushuntirilgan edi. Mapping degan tushuncha, men aytib ketaman, mapping degan tushuncha deylik, bitta ko'rinishdan kelgan ma'lumotlarni ikkinchi ko'rinishga o'girish hisoblanadi. Ya'ni biz ma'lumotlar bazasidan o'sha o'zimiz kerakli bo'lgan ma'lumotni olamiz. Ular hammasi bizda shu qandaydir obyektlar ko'rinishida bo'ladi. Biz o'sha ko'rinishda o'zimizga kerakli bo'ladigan, masalan, deylik, student DTO tipiga o'girish jarayoni mapping deyiladi. Xo'p, buning bilan o'sha ma'lumotlar bazasida kelgan usullar va obyektdagi usullar, ya'ni o'zgaruvchilar nomlari bir xil bo'lsa, u yoqdagi ma'lumot olinib, obyektdagi ma'lumotlarga joylashadi. Hozir birpasga yana ko'proq tushuntiraman. Xo'p, biz mana bu yerda new oddigina yozadigan joyimiz bor edi. Xo'p, xo'p, xo'p. Bin property mapper degan nimamiz bor, o'shani yozib turib i mana bu joyda student tutotishi past deymiz. Xo'p, shu narsani yozib qo'yamiz. Bin property row mapper haqida gaplashamiz, ammo qisqacha sizlarga tushuntirib bersam. Xo'p, biz nima ish qilamiz? Undan qiladigan ishimiz mana shu narsa. Shu narsa bizga mana bu listni ro'yxatini return qiladi, ya'ni student dotoni, masalan, list deyman, o'shani bizga bu return qiladi. Xo'p, i o'shani olib turib return qilib qo'ysak, bu olam guliston. Xo'p, endi mana bu joyda nima ish bo'lyapti? Shu haqida gaplashsak. Demak, SQL bizda queryimiz ketyapti. Demak, barcha studentlarni borib u ma'lumotlar bazasini olib keladi va o'sha SQL ishga tushsak, mana bunaqa narsa natija keladi. O'ylamanki, bu ko'rinyapti sizlarga. Plus plus qilib ko'raylik mana. Xo'p, mana shunaqa natija bizga yetib keladi. Xo'p, endi mana bu joyda nima ish qilamiz? Mana shu joyda ma'lumotlar bazasidan kelgan har bitta qatorni o'zimiz avtomatik, ya'ni Springni o'zi avtomatik ravishda mapping qilyapti. Mapping degani deylik, mana shu qatorni ko'rsak, ID degan o'zgaruvchini qiymati olinadida, nimada? Mana shu studentdagi ID degan nimaga ot kursin nima edi? O'zgaruvchiga qiymat bo'lib set qilinadi. Hozir bizda ID yo'q, shuning uchun muammo bo'lmaydi. Kengsiga o'tib ketamiz. Xo'p, name degan ustunni qiymati olinadi, ya'ni bittasini olinadi. Alish degan bitta qiymat olinadi. Mana bu studentdan name degan o'zgaruvchiga set qilinadi. Ya'ni studentning name degan o'zgaruvchisi alishga teng bo'ladi. Xo'p, kengsi surname degan qiymatini olinib, nomi bir xil keladigan, mos keladigan
o'zgaruvchiga set qilinadi, surnomga set qilinadi. Xo'p, ikkinchisi created date degan mana shu qator bitta obyekt qiymati olinadi-da, mana shu created datega set qilinadi. Keyin mana bu joyda sizlar bilan o'sha id'sini ham joylashtirib qo'ysak, integer id deymiz va unga bir tegishli getter setter metodni yaratib qo'ysak, olam Guliston bo'ladi. Mana bu joyda getter setter yaratib qo'ydik. Xo'p, endi endi bizda nima ish bo'lyapti? Mash qator uchun alohida bitta student obyekti yaratiladi va nomlari bir xil bo'lgan, ya'ni ustuni nomi va o'sha studentdagi o'zgaruvchi nomi bir xil bo'lsa, ustundagi qiymat olib o'sha klassdagi o'zgaruvchiga set qilinadi. Ya'ni ID ning qiymati olinadi-da, klassdagi ID degan o'zgaruvchiga set qilinadi. Mabda name qiymati olinadi-da, o'sha klassdagi name ga set qilinadi va hokazo. Barchasi set qilib bo'lingandan keyin mana shu bitta qatorni bitta student obyektga o'giriladi. Ya'ni bitta student obyekt bo'ladi. Shu jarayon bizda 3 marta takrorlanadi. Takrorlanadi. Nima uchun? Chunki bizda rezultatda mana shu ko'rish ishlagi ishga tushganida 3 ta qator keladi. Har bitta qator uchun alohida student obyekti yaratiladi va o'sha tegishli qiymatlar mapping qilinadi, ya'ni set qilinadi. Va biz nima uchun student DTO dan obyekt olinadi? Chunki biz mana bu joyda student DTO ning klassini ko'rsatib qo'yibmiz. Ya'ni aytamiz, oshna mana shu ko'ridan kelgan natijalarni mana shu klass tipiga map qil deyapmiz. Va mana shu ko'rida bizda nechta row bo'lsa, ya'ni oddiyroq qilib aytsam, har bitta row uchun bitta student obyekti yaratiladi. Ana shu rowdagi qiymatlar student obyektdagi o'sha tegishli o'zgaruvchilarga set qilinadi. Bunda shu ustuni nomi va student klassdagi o'zgaruvchi nomi bir xil bo'lsa bo'ldi, nomi va tipi bir xil bo'lishi kerak. Xullas, o'shalar set qilinadi va bizda oxirida student obyektlarini, student obyektlarini ro'yxati ma'lum bo'ladi, ya'ni ro'yxati tayyor bo'ladi. Xullas, mana shu metodimiz bizga mana shu query'ni ishga tushirib, undan kelgan javobni student DTO klassi ko'rinishiga o'girib, ya'ni konvert qilib beradi yoki o'girib beradi desak bo'ladi. Xullas, mapping qilib barchasini bitta listga joylashtirib, o'sha listni return qiladi. Ya'ni hammasini o'zi qilib beramiz. Biz nima qilamiz? Oddiygina mana shu ro'yxatni olib turib, oddiy o'zimizda logikamizni bajarib ketaveramiz. Va hokazo. Xo'p, endi min property mapini hali buni yaxshilab ko'ramiz, uni o'zimiz qaytadan yozib ko'ramiz. Mana shunaqa property mapirlarni ham yozib bemalol ishlab olamiz. Demak, uni bo'lganimizni buni hali sizlar bilan bajaramiz. Buni hozir metodni ishini tugatdik. Endi main metodga boramizda. Keyin mana buni hozircha kommentariyaga olib turamiz. Ya'ni bizga qaytadan ishga tushirgan paytimiz studentlarni qaytadan yozib qo'ymaslik uchun va o'sha studentlar ro'yxatini qo'ysak. Mana shu oddiygina listimizda student repository, mana bu yerda o'lni chaqirsak, hozir bu query yoziladi va o'sha studentlar ro'yxati olib kelinadi. Endi shu oddiygina qilib o'sha o'zimizni biladigan ana for ishdan foydalansak bo'ladi. Operatorimiz bizni ketishga tayyor. Suruv olishga tayyor bo'lib turibdi operatorimiz. Soat qilib mana DTO'ni konsolga chiqarib qo'ydik. Endi nimani ot kursi nima edi? To string yozib qo'ysak bo'laveradi. Chota shu gaplar eshitib qoladigan bo'libdi oxirgi paytda. Bilmadim nimaga. Hop, generate to string. Yo'q, hal qaraman, qaralik desam hali yosh bo'lsam, to'g'rimi? Miya joyida bo'lsa bilmadim nega unaqa bo'ladi. Charchash desa yo'q, uncha ko'p ishlamayman. Hop, bahona ko'pda to'g'rimi qidirsam. Hop, unga alternativ bahona yana shuncha ko'p topiladi. Va xullas mana student ro'yxatini oldik. O'sha student ro'yxatini olib olib, ularni barchasini konsolga chiqardik. Bismillah deb ishga tushirsak, demak bizda hozir barcha studentlarni ro'yxatdagi ma'lumotlar bazasidan olinadi, ular kerakli obyektga mapping qilinadi, ya'ni o'giriladi. Va mana shu yerdan ro'yxat return qiladi. Main metod o'chalarni olib turib, tippillatib konsolga chiqarib tashlaydi va hokazo. Endi mappingni ahamiyat berishimiz kerak bo'ladigan joy shu klassdagi o'zgaruvchi va ustunni o'zgaruvchilar, ya'ni ustuni nomi va tipi bir xil bo'lishi kerak. Agardilik nomlar har xil bo'lsa, u klassdagi o'zgaruvchiga qiymat qo'yilmaydi. Masalan, klassda fon degan o'zgaruvchi bor, lekin ma'lumotlar bazasidan fon kelmadi. Bunga hech qanaqa qiymat qo'yilmaydi, o'zini default qiymatini, deylik, nolni olib ketaveradi va hokazo. Oddiygina. Demak, tushungan bo'lsangizlar, xursandman. Videoga albatta like bosib, esingizdan chiqmasin, kanalimizga a'zo bo'ling, bo'lmasa bo'lmaydi. Tekinga video ko'rish ham yaxshi emas, hatto bir like bosib, shu kommentariyani yozib turishingiz kerak. Xo'p, keyingi darsda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling va har doimgidek, don't be silly and develop your brain.